Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bugun 8 may 2022-yil. Ushbu video murojaat mutasaddi tashkilotlariga qilyapmiz. Murojaatimiz sababi Andijon viloyati Bo'ston tumanida Bo'ston-Qo'qon yo'nalishida yangi ko'prik qurilyapti. Bir necha yillardan beri qurilardi. Bu ko'prik cho'zilib ketganligi munosabati bilan bir tomonlama harakat bo'lmagan. Hodisalari sodir bo'ladi bu yerda. Har xil noqulayliklar bo'ladi. Shu sababdan mutasaddi tashkilotlar va mas'ullardan iltimos qilamiz. Bu ko'prikni ham tezroq ta'minlab oxiriga yetkazib qo'yishligini. Bu to'g'risida bir necha bor ko'pchilik murojaatlar chiqqan, ijtimoiy tarmoqlarda yoritilgan, lekin nimagadir hozirgi kungacha yana cho'zilib kelinmoqda. Keyin bunga mas'ul, nimaga cho'zilyapti? Buni kerak tashkilotlar mutasaddilar o'rganib, tez kunda ochib olsak, maqsadga muvofiq bo'lardi degan umiddamiz.